qo'polroq qilib aytganda biz o'zbekchilik eskidan o'sha o'rganib qolgan noslarni chekishib oladi. Bundan bexabar chekishib oladida shunday pastga tushadilarda og'zidagi nosni Rasulullohning diyorlariga tupurishib yuboradi-da. Xuddiki haligi qiynagan shu narsa borligi uchun Saodat asri paketini inshaalloh asos solib shunga harakat qilaylikki, biz bilan borgan Saodat asri paketida borgan ziyoratchilarning qalbidagi muhabbati Rasulimizga pishib borsin. Xuddiki haligini ko'rib turib Rasulullohning yuziga nos supurib yuborgandek bo'lib ketadi. Haligi odam umuman hech narsadan xabari yo'q, bilmaydi. Boradida bizni ichimizni og'ritadigan o'rinlari bo'ladi. Biz Saodat asri paketini ochishlikdan maqsadimiz shu bo'ldiki, Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Hurmatli vatandoshlar, hurmatli obunachilar, yaxshimisizlar, salomatmisizlar? Qudratulloh o'z kuzatuvchilari, kanalga bittadan like deb bosinglar, kanalga obuna bo'linglar. Mana bugun Jumaniyod Hoji akamiz bilan birgalikda yangi paketga asos soldik. Ya'ni to'g'rirog'i Jumaniyod Hoji akamiz o'zi Saodat asri degan paketga asos soldi. Endi bu haqida batafsil ma'lumotlarni Jumaniyod Hoji akamiz o'zi berib o'tadi. Assalomu alaykum va rahmatulloh, hurmatli kuzatuvchilar. Inshaalloh bugundan boshlab Alloh taoloning yordami bilan va rahbariyatni bizga beradigan ko'maklari bilan birgalikda Alloh taolodan yordam so'rab, Alloh taolodan najot so'rab, Rasulimiz alayhisolatu vassalomni diyorlariga, ya'niki umra safariga chiquvchilarni Saodat asri paketida borishligini qasd qildik. Inshaalloh Saodat asri paketda bir qancha inshaalloh boshqa paketlardan farqi bo'ladi. Bir qancha ziyoratlarda farqi bo'ladi inshaalloh. Xudo xolasa borgan odam Saodat asri paketida borgan odam inshaalloh Rasululloh sallallohu alayhi va sallam bilan birga yurgandek, birga turgandek his qilishadi inshaalloh o'zlari. Shunda hozir siz Makka va Madinani ponni ekskursiya qildirasizmi? Inshaalloh. Payg'ambar alayhisalom izlaridan. Inshaalloh, Xudo xolasa. Hurmatli obunachilar, agar ishonchli litsenziyalangan va qonuniy firma qidirganlar bo'lsa, mana Hikmat Travel'da hammaga tavsiya qilamiz. Litsenziyani ko'rsanglar bo'ladi. Qonuniy, ishonchli mana litsenziyaga ega Andijon viloyati, Andijon shahri, Oltinko'l ko'chasi 1-uy, 1-xonadonda joylashgan Andijon viloyatidagi Hikmat Travel ofisini 50 boshlardan biri bo'lgan Jumaniyod Hoji akamiz Saodat asri nomli paketga asos soldi. Bu paketda nima afzallik tomonlari bor? Sizlar standartda ham umra qilasizlar. Bu bizni paketda borsanglar ham umra qilasizlar. Lyuksda borsanglar ham umra qilasizlar. Faqat farqi sizlar oldin borib, keyin borib olmaydigan emotsiyalarni Jumaniyod Hoji akamiz o'zi va'da qilyapti inshaalloh. Inshaalloh, Alloh xolasa. Niyat qilganlar bo'lsa, Xudo xolasa birinchi reysimiz 17-iyul sanasiga bo'ladi. 17-iyulga. Keyingi reyslarimiz Saodat asri paketi 15-avgust sanasiga bo'ladi. Jumaniyod Hoji akamiz o'zi paketning asoschisi bo'ladi va ziyoratchilarni olib yuradigan odam ham o'zi bo'ladi. Ziyorat ketma-ketligini sanab o'tsangiz Hoji aka, qanday bo'ladi, tartiblari qanaqa bo'ladi, ziyoratchilardan nima talab qilinadi, narxlari qancha bo'ladi? Xo'p, Saodat asri paketimiz inshaalloh boshqa paketlardan standart yoki ekonom boshqa umumiy paketlardan tubdan farq qiladi. Tubdan farq qilishligi bizni ziyoratlarimiz inshaalloh Makka Mukarramadan boshlanadi. Ya'ni biz inshaalloh Jiddaga uchamiz. Jiddaga uchib, Jiddadan Juhfa degan miqot, ya'ni ihrom o'raydigan joyga chiqib, ihromlarimizni kiyib, labbayk Allohumma aytib, kelib birinchi umra amalni qilamiz. Odatda ko'p ziyoratlar Madina Munavvaradan boshlanadi. Bizni tubdan farq qilishligimiz Saodat asri bo'lishligining sababi ham shundaki, Saodat asrida safarga chiqqan odamlar birinchi umra amalini bajarishadi. Umra amallarini bajarishgandan keyin bir kun, yarim kun dam olib, hordiq chiqarib safardan baribir charchoq bo'ladi. Charchoqlar yozilgandan keyin inshaalloh Saodat asriga sayohat degan suhbatlarimiz bor, darslarimiz bor. Ya'niki payg'ambarimiz alayhisolatu vassalom xabarlaringiz bor. O'zi Makka Mukarramada tavallud topganlar, tavallud topib to'yinki payg'ambarlik vahiysi tushib, va yana payg'ambarlik vahiysi tushgandan keyin bir qancha muddat Makka Mukarramada yashashib, undan keyin Madina Munavvaraga hijrat qilishgan. Biz inshaalloh Makka Mukarramada birinchi umra amalini bajargandan keyin Saodat asriga sayohat qilamiz. Ya'ni Rasulimiz alayhisolatu vassalomni izlaridan qadamma-qadam yuramiz. Hadisha onamiz roziyallohu anhoni qabri shariflari turgan
Hojun mahallasidagi Jannatul Mualla qabristonini ziyorat qilamiz. Payg'ambarimiz alayhisolatu vassalomga bir qancha jinlar iymon keltirgan masjidi jin, masjidi shajara va yana masjidi roiya masjidlari. Undan tashqari bir necha Rasulimiz alayhisolatu vassalomga tarixiga guvoh bo'lgan joylarni inshaalloh birgalikda ko'rib chiqamiz va yana Jabalun Nur deyiladi. Hiro g'ori, Jabalun Nurda joylashgan Hiro g'origa boramiz. Hamma chiqadimi u yerga? Inshaalloh aksar odamlar chiqishadi. Inshaalloh u yerlarga chiqishlikdan maqsad ajamasiki birorta qadamimiz Rasulullohning qadamiga qadamimiz tushib qolsa. Biz saodat asri safarini uyushtirishlikdan ham maqsadimiz ajamasiki birorta qadamimiz Rasulullohning qadamiga to'g'ri tushib qolsa. Hijrat yo'li bo'ylab yuramiz inshaalloh. Rasululloh qanday istiqomat qilganligini umumiy odamlarga tushuntirishga harakat qilamiz. Bizni saodat asri paketimizda biz bilan safarga chiqadigan hamsafarlarimizga tavsiyamiz shuki, xo'p, odamlar Rossiyadan, Koreyadan, boshqa mamlakatlardan ota-onalarini jo'natishadi. O'sha ota-onalarini jo'natishadigan ukalarimizga, farzandlarga tavsiyamiz shuki, hojona, hojdada yoki ota-ona, men sizni saodat asri paketida jo'natmoqchiman deb aytib qo'ysinlar. Saodat asri paketidan boshqa paketlardan ancha katta farqi bor. Katta farqi bo'ladi. Qaysi ma'nodaki, ba'zi holatlarda odamlarga ota-onalariga farzandlar boshqa mamlakatlardan turib to'lovlarni qilishib qo'yadi. Ofisimizga kelib rahbariyatga to'lovni qilib qo'yadi-da, ketadigan kuni biladi. Ertadan aeroportga borasiz ekan deydi. Haligi odam umuman hech narsadan xabari yo'q. Boradida, borgandan keyin u Makka mukarramani, Madina Munawvarani ehtiromini bilmaydi. Juda bizni ichimizni og'ritadigan o'rinlari bo'ladi. Biz saodat asri paketini otishlikdan maqsadimiz shu bo'ldiki, bizni qiynagan ish sababli bo'ldiki, ko'p ziyoratchilarimiz bilan Madina Munawvaraga uchamiz. Aksar ba'zi reyslarimiz Madina Munawvaraga bo'ladi. Hech narsadan xabari yo'q odamlar Madina Munawvaraga borishadi, aeroportda avtobusga chiqishadi. Qo'polroq qilib aytganda biz o'zbekchilik eskitdan o'sha o'rganib qolgan noslarni chekishib oladi. Chekishib oladida yo'lda biz Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga bo'lgan muhabbatni gapirib Rasulullohning diyorlariga bismillah deb qadam qo'yinglar. Rasulullohning diyorlarini, Rasulullohning ehtiromini qilinglar deb gapirib kelamiz. Ba'zi odamlar bundan bexabarda. Shunday pastga tushadilarda og'zidagi nosni Rasulullohning diyorlariga tupurishib yuboradi-da. Xuddiki haligini ko'rib turib Rasulullohning yuziga nos tupurib yuborgandek bo'lib ketishadi. Bizni qiynagan shu narsa borligi uchun saodat asri paketini inshaalloh asos solib shunga harakat qilaylikki, biz bilan borgan saodat asri paketida borgan ziyoratchilarning qalbidagi muhabbati Rasulimizga pishib borsin. Ya'ni qaynoq, jo'shqin qalb, jo'shqin muhabbat bilan bo'lsin. Muhabbat bilan borib Muhammadni, ya'ni Rasulimizni topsinlar. Nos chekib borib Rasulullohning yuziga tupurmasinlar. Hurmatli obunachilar, aytib o'tganimizdek, bu paket saralab olinadi. Hamma odam ham bu paketga olinavermaydi, chunki bu reys saodat asri paketi bo'ladi. Sabr toqati yo'q, muhabbati yo'q, borib umra qilib olsam bo'ldi deb boradigan odamlar bo'lsa, telefon qilmay qo'yaveringlar, chunki biz standart paketlarga, boshqa paketlarga olaveramiz, lekin saodat asri paketiga faqat muhabbati bor, ixlos qilgan, ixlos bilan kutib o'tirgan umra ziyoratiga muhabbat qilgan odamlarni olamiz inshaalloh. O'zi Qudratulloh qori bunday narsada, xo'p, aksar odamlar Madina Munawvara, Makka mukarramaga borishlikdan maqsadlari aksar odamlar iymoning nurini ziyoda qilishlik uchun safar qilishadi. Iymoning nurini ziyoda qilishlik uchun chiqqan safarga chiqayotgan odam oddiy mana misol farzandlar ota-onasini jo'natsa, farzandlar ota-onasini jo'natsa nima maqsadda jo'natadi? Bir aylanib kelsin demaydi. Allohning baytini ko'rib kelsin, duo qilib kelsin meni haqqimga. Umri davomida shu otamni hojiga olib borsam, otamni Allohning nazari tushgan joylarga olib borsam, hoji qilsam, ko'z otamni hoji qilsam, otamni Rasulimni yoniga jo'natsam deb vaholanki farzandlarining muhabbati bilan ota-onalar Ka'ba-i Muazzamaga, Madina Munawvaraga borishib qoladi. Vaholanki ota-onalarda o'zida o'sha narsa yetmay qolyapti-da. Biz safar davomida haligi odamlarni ko'rib turib bizga aytishadi-da, men o'g'lim to'lab qo'ygan ekan, keldim-da deydi. Ko'chada karta o'ynab o'tirdim, telefon qilib ertaga umraga borasiz dedi, ehromni olib kelyapman mana deganlari ko'p bo'ladi. Shu aytmoqchi bo'lganimizki,
Hoji dada, hoji ona, inshaalloh biz sizni saodat asri paketida jo'natamiz deyilsa, haligi ota-onalar ham ozgina tayyorgarlik ko'rsalar. To'g'risini aytganda, bizni qalbimiz og'riydigan joyi butun olamlarga rahmat bo'lib yuborilgan zot Rasulimiz alayhisolatu vassalomning ehtiromlarini yana ham chiroyli qilib Madina-i Munavvaraga borib Rasulullohni ziyorat qilgandan keyin shunchalik muhabbat bilan borsinlarki, biz bilan borgan odamlarning hammasiga bu safar, saodat asri safari oxirat safari hisoblansin. Ya'ni erta qiyomatda, oxiratda zahirasini o'ng tomonida bo'lishligi, kitobini o'ng tomondan kelishligiga sabab bo'ladigan safar bo'lsa. Va yana payg'ambarimiz alayhisolatu vassalomni qalban shunchalik tanisinki, erta qiyomatda Rasulimiz alayhisolatu vassalom shafoatlariga yetib olsinlar. Hurmatli obunachilar, niyat qilganlar bo'lsa, narxlarni ham aytib o'tamiz. Bizda hozir 3 xil paket bor. Hozirgi kunda amal qilib turgan paketlarimiz 3 xil paket bo'ladi. Birinchisi eng arzon paketimiz standart paket. Toshkent reyslari $1100 va undan keyingi reys Vodiy reyslari, Andijon va Farg'ona reyslari $1120 va undan tashqari keyingisi Saodat asri paketimiz bo'ladi. $1250 dan bo'ladi. Nimaga qimmat deganlarga obunachilar, standart paket bilan gastitsasi bir bo'ladi, oziq-ovqati bir xil bo'ladi. Faqat farqi kunlik ziyoratda bo'ladi. Standartda belgilangan ziyoratga chiqasizlar, chiqib bo'lganinglardan keyin qolgan umrliklar shu gastitsada o'tadi, ovqatlanib o'tadi, haramga borib kelib yulasizlar, atrofni ko'rib umrliklar o'tadi. Lekin bu Saodat asri paketida imkon qadar odamlarning toqat-quvvatiga qarab domlamiz har kuni ziyoratchilarni qanaqadir joy topib, inshaalloh o'sha joyga olib borib, tarixlarni gapirib, ko'rsatib, o'sha vaziyat, o'sha davrda bo'lgan muhitni sizlarga keltirib beradi. Unutilmas taassurotni va'da qilamiz inshaalloh. Hurmatli obunachilar. 2 xil paket bor aytib o'tganimdek, birinchisi Saodat asri paketi, ikkinchisi ota-ona paketi. Ota-ona paketida ham ziyoratlar ko'proq bo'ladi, qo'shimcha restoran, muzeylar bo'ladi. U xuddi shu paket bilan почти bir xil bo'ladi. Faqat farqi ota-ona paketda Hotamjon qora akamizga ketadi. Inshaalloh. U Hotamjon qora akamiz reysi 15-iyul sanasiga. Bu yoqda Jumaniyoz hoji akamiz reysi Saodat asri paketi 17-iyul sanasiga. Undan keyingi reyslarlar qachonga biz ulgurmaymiz, kunlar sal sovusin, imkoniyatimiz ham shu kuzlarga qadar bo'lar ekan, endi meva-chevalar sotib netib, sal va bolalarimiz Rossiyadan pul chiqarsa deydiganlar bo'lsa, avgust oyi reysini kunlari bir oyda bitta reys qo'yamiz. 50 ta bo'ladimi, 100 ta bo'ladimi, faqat o'sha kunga olinadi. Ota-ona paketi 10-avgust sanasiga, undan keyingi Jumaniyoz hoji akamizning Saodat asri paketi 15-avgust sanasiga belgilandi inshaalloh. Shu o'rinda Qudratulloh eslatib o'tamiz, Saodat asri paketiga a'zo bo'lib biz bilan umra qilishga bormoqchi bo'lgan ziyoratchilarimizga inshaalloh men o'zim qo'ldan kelgancha Xudo xolasa xizmat qilaman. Endi men bilan birga yelkama-yelka xizmat qilayotgan ukamiz Almardon ukamiz bor. U bola bir necha yil masjidda xizmat qilgan. Bir qancha ilm darajasi kerak bo'lsa bizdan balandroq ham. Madrasada ham o'qigansiz? Madrasada biz bilan yelkama-yelka bitta xonada turib, bitta xonada yashaganmiz. Ahli ilm bola. Xudo xolasa inshaalloh bizdan ham ko'ra ko'proq ma'lumotlari bor. Xudo xolasa o'sha bola ham birgalikda safar qiladi. U bola ham inshaalloh hozirgi mana shu kunda Makka mukarramadalar. Inshaalloh Makka mukarramada ziyoratlar, ibodatlar yakunlagandan keyin kelishadi. Xuddi hozirgi o'tirgan holatdagidaqa o'sha Saodat asriga safar mazmuni, mohiyati haqida u bilan ham o'rtoqlashib, uni ham fikrlantirib, alohida intervyu qilib, bu ukamizni ham inshaalloh ko'rsatamiz. Xudo xolasa u ham ahli ilm bo'lar. Hurmatli obunachilar, bu Saodat asri paketida 7 yil madrasada o'qigan, ahli ilm, o'sha joylarda tarixini yaxshi biladigan, sizlarga o'sha vaqtda bo'lgan voqealarni, hodisotlarni yetkazib bera oladigan mingboshlar qo'yiladi. Bu yerda 50 boshi bilan mingboshning farqi shunday bo'ladiki, 50 boshi 50 ta odamni olib yuradi, belgilangan ziyoratlarda tarixini biladi, olib chiqadi, ilmi bo'ladi, ilmi bo'lmaydi emas. Lekin ilmi mingboshchalik bo'lmaydi. O'z nomi bilan 50 boshi va mingboshi degan nom bo'ladi. Sizlarda hozir olib ketadigan 50 boshlar 50 bosh emas, mingboshi ataladi. Chunki u joylarning tarixini biladi, nima qanaqa diniy savol, qanaqa savol bersanglar, o'sha savollarga atvet qilib beradigan darajada ahli ilm odamlar bo'ladi. Inshaalloh bu safarimizni Saodat asri safarini yana shu shakllantirishligimizga talqin qilgan narsa shu bo'ldiki, biz bilan safariga, umra safariga
borgan odam ham umrasini qilsin va ham yana qo'shimcha ma'lumotlar olsin, ham Madina Munavvaraga borsin, ham Rasululloh shafoatiga yetsin va yana qaytib kelgandan keyin, safardan qaytib kelgandan keyin safarning ta'siri bo'ladi. Safarning ta'siri to o'lguncha yetsin. Domla bilan yurganimizda Rasulullohning siyratlarini suhbat qilganimizda Rasululloh tarixda shunday kunlar o'tgan ekan deb qo'yingki, oddiy qilib aytganda, agariki Rasulullohni hayotini o'rgangan odamdan undan yomonlik chiqmaydi. Yurtiga kelgandan keyin qo'ni qo'shnilar bilan gaplashganda, aka-uka birodarlar siyrai rahmli muomalasida, kechirimlilik masalasida, yurtga muhabbat qilishlik masalasida, yurtni obod qilishlik masalasida, Allohning buyruqlariga bo'ysunishlik masalasida, halol harom masalasida, bu hammasida Rasulimiz alayhisolatu vasallamdan o'rnak olishga harakat qilsa, kelgandan keyin ham inshaalloh shu doirada yashasa maqsadga muvofiq bo'ladi inshaalloh. Hurmatli obunachilar, pastda operatorlar raqamlarini qoldiramiz. Sizlar bilan inshaalloh biz aloqadamiz. Qanaqa savolinglar bo'lsa, pastdagi operatorlarga telefon qilib to'liq ma'lumotlarni operatorlardan olsanglar bo'ladi. Xohlasanglar maxsus ota-ona paketiga, xohlasanglar bu yoqdagi Jumaniyot Hoji akamizni Saodat asri paketiga joyband qilsanglar bo'ladi. Biz inshaalloh 24 ga yetdi aloqadamiz. Hikmat Travel Andijon guruhi vatandoshlarimizni xizmatida. Gaplaringiz bo'lsa bemalol. Xo'p, inshaalloh 17-iyul kuni birinchi safarimiz bo'ladi. Endi bu 17-iyul kungi safarimizni Xudo xolasa bu Saodat asri safarimizni avvalgi debochasi hisoblanadi, ya'ni boshlanish hisoblanadi. Xudo qodir qilgancha agar rahbariyat ruxsati bilan, Alloh taoloning yordami bilan shu yo'lga yurgizib olsak, sababiki bu yerda bitta narsa aytib qo'yadigan narsamiz, xo'p, aksar ziyoratlarimiz Madina Munavvaradan bo'ladi-da. Biz Makka Mukarramadan ziyoratlarni boshlashligimiz uchun umumiy tubdan o'zgarish, tubdan burilish qilishimizga to'g'ri keladi. Ya'ni u deganiki, ishchi guruhlar, Makkadagi mehmonxonalar, Madinadagi mehmonxonalar umuman boshqa tomondan kelishga to'g'ri keladi. Buning uchun nima kerak bo'ladi? Bizga albatta Allohning fazli, Allohning yordami va ishchi guruh rahbariyat, Hikmat Travel jamoasining rahbariyatini bizga bergan imkoniyati, sharoitlar qilishib bersa, inshaalloh shunday holatda davom ettiramiz. Alloh taolodan najot so'raymiz, Alloh taolodan yordam so'raymiz. Alloh taolo qiladigan ishlarimizni oqibatini ham, oxiratni ham o'zi xayrli qilsin. Assalomu alaykum va rahmatulloh. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Biz inshaalloh aloqadamiz. Xayr qilmaga.